Mamlakatimizda o'tgan yillarda fuqarolarni ehtimoliy favqulodda vaziyatlardan muhofaza etish bo'yicha ishonchli milliy tizimni yaratish yo'lida salmoqli ishlar amalga oshirilgani yuksak natijalarni bermoqda. Kuni kecha Ellikqal'a tumanida kuz-qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'in va is gazdan zaharlanishning oldini olish, bu bilan aholining salomatligini asrash va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yana boshqa turli xildagi tabiiy ofatlardan muhofaza qilish bo'yicha tumandagi tegishli tashkilotlar, xususan Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi, gaz va elektr ta'minoti tuman bo'limlari, yong'inning oldini olish hamda tez tibbiy yordam, telekommunikatsiya tarmog'i hamda suv ta'minoti, tuman bo'limlari va boshqa barcha tegishli tashkilotlarning tayyorgarligi va ularda texnik holatining kuchlari bilan yaqindan tanishish maqsadida o'quv mashg'uloti o'tkazildi. O'quv mashg'ulotlarida ishtirok etgan Ellikqal'a tumani hokimi Saidaman Saidalinovich Avezov fuqaro muhofazasi sohasida yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlash, shu bilan bir qatorda kuz-qish mavsumida favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda aholini tez va to'g'ri harakat qilishga o'rgatish tizimini rivojlantirish bilan bog'liq masalalarga ham jiddiy yondashilishi haqida alohida to'xtalib o'tdi va bu borada maslahatlarni berdi. Chindan ham favqulodda vaziyatlar oqibatlarini yengillashtirish aholi keng qatlamning tayyorgarlik darajasi bilan uzviy bog'liq. Yuqorida aytib o'tilgandek, fuqaro muhofazasi tizimining rivojlanishi natijasida ko'plab talofatlarning oldi olinib, yuzlab insonlarni xavf-xatardan asrash kerak. Ushbu o'quv mashg'uloti tugagach favqulodda vaziyatlar bo'limi va tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda aholi is gazdan zaharlanish bo'yicha profilaktik ishlar amalga oshirildi. Tuman markazi Bo'ston shahridagi ko'p qavatli aholi turar joylarida bo'lib, aholi xonadonlarida is gazdan zaharlanish va uning oqibatlari haqida to'liq ma'lumot berilib, gaz va isitish moslamalaridan shuningdek yaroqsiz holga kelib qolgan tok uzatgich moslamalarining sozligi tekshirilib, tuzatilib berildi va isitish moslamalarining quvurlari tozalatish lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida aholi xonadonlarida nosoz holda bo'lgan elektr va gaz qurilmalari hamda anjomlardan foydalanmaslik va bu borada doimo ogoh bo'lish bo'yicha tushuntirish ishlari ham olib borildi. Boshlandi. Faqat kun havo harorati sovib ketishini qarab o'tirishimiz shart emas. Hozirdan patiollar kerak. Dimoqot qo'yish kerak, morlan qizartish kerak. Darhaqiqat hozirda ayrim xonadonlarda elektr rozetkalariga ko'p kuchlanishga yo'l qo'yilib va vaqtinchalik usulda tortilgan elektr simlaridan talablarga zid ravishda foydalanilayotganligi uchrab turibdi. Soha xodimlari bilan o'tkazilgan profilaktik ishlar davomida bu kabi holatlarning oqibatlari haqida xonadon egalariga tushuntirish berildi va bunday nosoz holdagi gaz va elektr moslamalaridan foydalanmasliklari lozimligi tushuntirildi. Bir so'z bilan aytganda, xalqimizning moddiy boyliklarini asrash, eng muhimi inson hayoti bilan bog'liq turli baxtsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha bu turdagi tadbirlar doimiy tarzda o'tkazilishi yong'inning oldini olishga xizmat qiladi.